Amerika Xitayının fəaliyyətlərinə narazılıq bildirdi. 25 may xəbəriyyəti toğrudu bildirilişə, Amerika Dövlət Müdafiə Ministerliği Tinç Okyan Komandarlığı işxanəsindəki polkovnik Christopher Logan bayanat verib, Xitayının Cənubi Xitay dənizindəki talaş tartışlıq arallarını qoral bazisinə aylandırışını davamlaşdırışı, rayondakı ciddiçiliklərinin yuxarı örülüşünə və muqimsizliknin payda buluşuğa sebep olganlığını. Xitayning Janubiy Xitay dengizidagi faoliyatlarining Rimpak maneverining maqsadlariga zid ekanligini bildirib, Xitayning Janubiy Xitay dengizini qurollantirishni davomlashtirayotganligi qaytarilgan tunji javob sifatida Xitay armiyasini 2018 yillik Tinch okean sohillari dengiz armiya maneveri Rimpakka taklif qilmaganligini. Xitayning Janubiy Xitay dengizidagi talash tartishliq Spartli arilig'a paroxodlarga zarb berguchi boshqarilgan bombalarni quruqlukdan havoga qo'yib berilgan boshqarilgan bomba sistemalarini va elektronlik signal buzg'ich sistemalarini o'rinlashtirganligiga doir Amerikaning qo'lida kuchli dalil paketlarining borligini bildirdi. Bir turk tijoratchi Uyg'urlarga 80 tonna ashliq yordam qildi. 24 may payshanba kuni Turkiyaning Qaysari viloyatida turayotgan 2000 nafar sharq turkistonlik muhojir qarindoshlarimizga bir turk tijoratchi 3 cho'ng yuk mashinasida 80 tonna miqdorida un, guruch, yog', shakar va tozliq materiallari qatorliklarini hadiya qildi. Bu yordam Turkiya Qizilay jamiyati tomonidan taslim qilingan bo'lib, Qaysarida faoliyat qilayotgan Sharq Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyati shu yerdagi muhojir qarindoshlarimizga tarqitib berish uchun yordamlarni taslim oldi. Jamiyat mas'ullari Sharq Turkistonlik tul ayollar, yetimlar va muhtojlarga vakolatan bu yordamda hassasi bo'lgan hammaylanga rahmat aytadiganligini bildirdi. Merkel xonim kishilik huquq masalasining ikki davlat munosabatidagi ahamiyatini ta'kidladi. 24 may Birlashma Agentlik xabarida bildirilishicha, Xitoyda ziyorati bo'layotgan Germaniya bosh ministri Angela Merkel kishilik huquq masalasining ikki davlat munosabatidagi ahamiyatini ta'kidladi. Xabarda Merkel xonim yuqorqi so'zni dushanba kuni aytganda Xitoy bosh ministri Li Keqiang bilan uchrashganda o'ttirg'i qo'yganligi bildirildi. Merkel xonim yana biz kishilik huquq masalasini markaz qilganimizda suhbatlarimiz haqiqiy mavjud masalalarga markazlashib, buningga to'g'ri bir chora topish va yangi imkonlarga erishish fursati yarata olamiz deganlarini bildirgan. Merkel xonim Xitoyga minishdan burun xalqaro xatar ostidagi xalqlar tashkiloti va dunyo Uyg'ur qurultiyi Angela Merkel xonimga yo'llagan maktubida uni navbatdagi ig'ir milliy bostiruvchilarga uchrayotgan Uyg'urlar bo'libmi Sharq Turkistondagi jazo lagerlari masalasini o'ttirg'i qo'yishga chaqirgan. Angela Merkel xonim Xitoyga minishdan avval so'z qilib, iqtisod va savdo qatorliq sohalarda saqlanib kelayotgan masalalarni Xitoyning oldiga qo'yganligini bildirgan edi. Amerika bilan Xitoy 3-chi qatimliq suhbatga tayyorlandi. Amerika bilan Xitoyning o'ttiridagi savdo krizisini hal qilish uchun 3-chi qatim suhbat o'tkazilganligi bildirildi. Turkiya Avaz Radiosi xabarida bildirilishicha, Amerika savdo ministri Wilbur Ross savdo krizisini muzokara qilish uchun kelar oyining 5-ida Xitoyga boradi. Xinhua agentligida e'lon qilingan bir xabarga asoslanganda, Xitoyning savdo ixtilofi bosh muzokarachisi Muavin bosh minister Liu He bilan telefonda ko'rishgan Amerika savdo ministri Ross 2 iyundan 4 iyungacha Xitoyni ziyorat qildi ekan. Savdo ixtilofi bu hafta prezident Trampning avtomobil va yuk mashinasi importiga qarata milliy bexatarlik tekshirishini yo'lga qo'yganligini e'lon qilish bilan texnik murakkab tusga kirdi. Bu xil tekshirish Xitoydan boshqa Kanada, Meksika, Yaponiya va Germaniyaga o'xshash Amerikaning muhim ittifoqdoshlaridanmi tamojni beja elishga sabab bo'lishi mumkin. Xitoy mushu oyining o'rtalarida Washingtonda o'tkazilgan suhbatda Amerikaning yezi egilik va energiya mahsulotlarini sotib olishni oshirishni qabul qilgan edi. Ikki taraf yana Amerika shirkatlarining Xitoy elektronlik mahsulotlari shirkati Zhongshan'ga qo'ygan embargolarini amaldan qoldirishni muzokara qilgan edi. Ijobiy o'zgarishlar va ikki tarafning masalani hal qilish xarakterlik bayonotlari Amerika bilan Xitoyning savdo urushi qilishi andishalarini pasaytgan edi. Biroq prezident Tramp bu haqda bayonot e'lon qilib, har qanday kelishimning o'xshamagan qurilmaga ehtiyoji bo'lganligini aytishi vaziyatni texnik murakkablashtiryapti. Bir balvoq bir yo'l qurilishining atrofdagi davlatlarga elib keladigan ziyoni munozara qilindi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishi Osiyo davlatlaridagi siyosiy tuzilmaga ko'rsatadigan salbiy ta'sirlar munozara qo'zg'amoqda. Yaqinda Ulug' Iroq gazetasida
Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishi kayindiki hokim mutlaq modeli mavzusida e'lon qilingan xabar analizida bu masala nuqtiliq o'tirg'i qo'yildi. Uningda Xitoy doirlarining bu yil aprelda Pokiston dengiz armiya amaldori bilan ko'rishgandan keyin e'lon qilgan bir bayonotida o'zining bir balvoq bir yo'l strategiyasidagi qurilishlarining bexatarligini qo'g'dash uchun xavfsizlik tadbirlarini ishga solishi mumkinligini jakarlaganligi Buning Xitoy doirlarining bir balvoq bir yo'l qurilishini siyosiy va harbiy ishlarga munosabatsiz bir ommaviy taraqqiyot qurilishi degan so'zlarga gumon paydo qilganligi bayon qilindi. Maqolada ko'rsatilishicha nurg'un kuzatuvchilar, analizchilar va Xitoy mablag'ini qabul qilayotgan davlatlar xalqlarining hammasi Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishi qaramog'idagi mablag'larining Xitoy ilgari surayotgan o'rtaq taraqqiyot bilan cheklanib qolmaydiganligiga ishondi ekan. Nurg'un kuzatuvchilar Xitoy mablag'ining oz taraqqiy qilgan va kichik Osiyo davlatlari hukumatlaridagi chirik hokimiyatlarni kontroli ostiga olib, chiriklikning yanamo ig'irlashtirilishi va Xitoyning yuqori texnikalik nazorat tizimlarini import qilishidan ansiraydi ekan. Maqolada ko'rsatilishicha Xitoy doirlari bir balvoq bir yo'l qurilishi orqali o'zining kommunist hokim mutlaq tizimini eksport qilishini nishon qilayotgan bo'lib, bu aniqla Osiyodagi kichik davlatlarning tuzilmasiga salbiy ta'sir ko'rsatadi ekan. Mutaxassislar yana Xitoy rejimi atrofidagi qo'shin davlatlar demokratiyalashgan taqdirda o'zining davlat ichi va sirtidagi planlarga salbiy ta'sir ko'rsatadi deb qaraganligidan ularni mu siyosiy va iqtisodiy jihatdan kontrol ostiga olishni ko'zlaydiganligini ogohlantirgan. Ilgari xalqaro moliya fondi IMF'ning boshlig'i Kristin Lagarde Xitoyning Xaynan o'lkasida ochilgan Boao Osiyo munbiri yig'inida mu bir balvoq bir yo'l qurilishi ustida maxsus to'xtalib kichik davlatlarni Xitoy bergan qarzni qarog'ularcha qabul qilmaslikni ogohlantirgan edi.